Bolalar uchun yangi Colgate tish pastalari. Butun oila uchun eng zo'r tish pastasi bu Colgate pastasidir. Tabassum qilishda davom eting. Assalomu alaykum aziz teletomoshabin do'stlar va bizni jonli tarzda kuzatayotgan muxlislar, efirda siz uzoq kutgan ko'rsatuv The Cover Up Kids. Bugun juda ham o'zgacha kun. Sababi bizning bugungi mehmon san'atkorlarimiz finalga yo'l oladigan ishtirokchilarimizni aniqlab berishadi. Bugun yarim final va yarim finalga qaysi mehmonlarimizni taklif etsak ekan deb rosa o'yladik. Va nihoyat bir qarorga keldik. Bizning bugungi, ya'ni navbatdagi mehmonlarimiz O'zbekiston xalq artisti. O'zbek san'atiga juda ham katta hissalarni qo'shgan san'atkorlar Mansur aka Toshmadov. Assalomu alaykum. Va navbatdagi mehmonimiz Munojat Yo'lchiyeva. Assalomu alaykum. Studiyamizda ko'rib turganimizdan bag'oyatda xursandmiz. Endi Mansur aka bu ko'rsatuvga, The Cover Up'ga oldin tashrif buyurgansiz. To'g'rimi? To'g'ri. Endi avvalambor hammaga salom va bugungi qatnashchilarimizga omad tilab qolaman. The Cover Up Kids deganda albatta yosh bolalarimiz, yosh iste'dodli xonandalarimizga juda ham katta ahamiyat beraman. Chunki men ham ustozman, yosh xonandalarni mana shunday katta-katta davralarga chiqarib, ularni katta ko'rik-tanlovlarda qatnashishga sababchi bo'lib, ularga yordam beraman. Va albatta mana shu loyiha The Cover Up Kids da qatnashayotganim uchun juda ham men taklif uchun juda ham minnatdorman va juda ham xursandman va men uchun bu juda ham katta taassurot, juda ham hayajonli vaqt va albatta men har bir qatnashchiga o'zimni qandaydir bir yaxshi tilaklarimni, istaklarimni bildiraman va albatta bir ikkita emas, hamma qatnashchilarimiz g'olib bo'lishlarini xohlardim. Rahmat. Endi Munojat opa, nima deb o'ylaysiz? Kichkina jajj ishtirokchilarimiz bugun sizga yaxshi taassurot qoldirib ketisha oladimi? Avvalambor assalomu alaykum barcha ishtirokchilarimiz, ustozlariga va mana shu yerda qatnashayotgan barcha-barchaga, tomoshabinlarimizga. Endi bilmadim, buni vaqt ko'rsatadi. Hozir eshitmay turib biror narsa deyishim qiyin, lekin hammalarga omad tilab qolaman. Rahmat. Bu ko'rsatuvni ijtimoiy tarmoqlarda yo efirda ko'rdingizmi? Ha, ko'rganman, oldin ko'rdim. To'g'ri, endi har xil holatlarda ko'rdim ularni, ijrolarini eshitdim. Lekin yoshlarimizning qiziqishi bor. Juda ham ehtiyot bo'lib yondashish kerak deb o'ylayman. Bu yoshlarimiz har bir bu asarga murojaat qilayotganda juda ham ehtiyot bo'lib murojaat qilishlari kerak. Shu tomonlarni nazarga olsalar yaxshi bo'lardi deb o'ylayman. Sog' bo'ling. Rahmat. Bugun juda ham o'zgacha kun deb bejizga aytmadim. Chunki bizning coverchi ustozlarimiz o'z o'quvchilari bilan birga duet ijro qilishadi. Bu birinchi marta bo'lishi. Agar ruxsat bersangiz, birinchi ishtirokchilarimiz va ularning ustozlarini sahnaning qoq o'rtasiga taklif etamiz. Rahmat. Demak, bizning birinchi ishtirokchilarimiz Yorqin Xo'ja Umarov va uning o'quvchisi Davlatbayeva Miyassa. Я хочу быть с тобою. Я сердце не скрою. Укрою любовью.
хочу быть я вместе. Глазах твоих считая звезды, ты обнимаешь меня, я забылась, сердце остановилось. Я хочу быть с тобою, я сердце не скрою, укрою любовью. Хочу быть я вместе. Одной лишь тобою живу я не скрою, укрою любовью. Хочу быть я вместе. I love you, I love you, love you, baby. I love you, I love you, I'm all. Azizlar, juda bir chiroyli ko'rinish bo'ldi. Ajoyib va rus tilini yaxshi bilaman. Rus tilida juda ham ko'p qo'shiqlar aytaman, lekin bunday talqinni men eklektika deb aytaman. Ya'ni haligi Amiramov deganlar bor. O'shali sharqiy qochirimlar bilan rus tilida aytsa, so'zini tushunmay qoladi.
очень много манеры, слишком много манеры у девочек, но из-за счет этого не слышно текста, не понять. Но я одно понял, что там текст не по возрасту и не песня как бы неудачно, скажем, подобрана. Кечерас, русчага провардым, русчага шо буганчун. Сал мавзуга, но тур кемедган робер кошу таланыпты, агар бір аддирок, яны yosh yoshi kichik bo'lgan qizdan eshitiladigan bir aytilgan qo'shiq bo'lsa ham endi men uni juda ham chuqur analiz qilmayman. Mani fikrim shu faqat qo'shiq mavzuga to'g'ri kelmaganligi uchun men qoniqmadim. Shuni aytmoqchiman, uzr. Rahmat. Mansur akamni fikrlariga qo'shilaman albatta. Bu endi yosh bolalarimiz uchun bu ayol va erkak ijrosidagi katta yoshdagi masalan katta sahnalarda, masalan konsert dasturlarida tomoshabinlarda madaniy hordiq chiqarish uchun ijro etiladigan shu sevgi muhabbat haqida kuylanadigan ashulani olib chiqilsa, bu maqsadga muvofiq bo'lar edi. Yana qo'shimcha qilmoqchi bo'lganim, qizimizni ovoz pardalarida falishlar ko'p bo'lyapti. Yorqin Xo'jada ham xuddi shunday, men balki quloqim o'zi falish eshityaptimmi bilmadim. Falish eshitdim men. Buning uchun avvalambor har bir ijodkor muayyan bir ustoz ko'rgan bo'lishi kerak deb o'ylayman. Shuning uchun o'sha poydevor mustahkam bo'lmasa, u yoqqa bu yoqqa og'ib ketilaveradi. Shu tomonlarini ko'ryapman shunaqa narsalarni. Bu ham ustoziga ham taalluqli va o'quvchilariga ham taalluqli. Sog' bo'linglar. To'g'ri. Rahmat. Men qoniqmadim, Marham. Yorqin aka? Lekin men repetitsiya jarayonlarida ham eshitganman, unaqa falish ketmagan deb o'ylayman. Ozgina fikringizga qo'shilmayman, xafa bo'lmanglar. Men falish eshitmadim bu borada. Yo'q, bo'lishi mumkin balki. Lekin sevgi borasida keladigan bo'lsak, lekin mana repertuarimda sevgi muhabbatga yo'g'rilgan taronalarim bordi. Endi bunga hozir men qanaqa qilib boshqa repertuar berardim, chunki mana deylik, mayli, bu akasidan singlisiga bo'lgan sevgi muhabbat. Bu ijod yo'q. Bu ijod degan narsa shunaqa bo'ladi. Qanday qilaman, ijodimda faqat shunaqa narsalar bor deganimiz noto'g'ri. Siz ijodkorsiz, ijod qilishingiz kerak, qidirib topishingiz kerak bo'lar. Biz aynan ijod bor-ku. Cover borasida ham. Shunaqa asarlarim bor, faqat ijro qilgan men dasturim degan, men tayyorlashga majbur bo'ldim degan fikr kelyapti-da hozir. Yo'q, yo'q. Men buni nazarda tutmadim. Ijod qiling, ijod qiling. Faqat shu. Rahmat. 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 Demak, keyingi ishtirokchilarimizni sahnamizga taklif etamiz. Afroza va uning o'quvchisi Sharuqa Jayeva Munisa. I love you.
люблю тебя, влюблена в тебя. Искал тебя я лишь одной тобой дышу, любя. От любви твоей так кружит моя голова. Я люблю тебя, влюблен и я в тебя. Ту новый ста, это не про меня. Ты же меня где-то ждет, мой океан. Я лечу к тебе, дождись, мой океан. Ту новый ста, это не про меня. Я позвоню этой ночью по FaceTime. Ту новый ста, ту новый ста. Ты же принц мой, я весь принцесса. Ты со мной, рядом ты счастье мое. Скажи тебе честно, умная статуна, дуна веста. Нету в сердце больше у нас места. Все залито любовью у нас на небес. Тру-ля-ля, тру-ля-ля, тру-ля-ли-ля-ля-ля. Тру-ля-ли-ля-ля-ли-ля-ля-ли-ля-ля-ля. От любви кругом голова. Влюблена в тебя. Тру-ля-ля. Afruzova uning o'quvchisi Sharif Xo'jayev va Munisa. Endi bu duetga nima deysizlar? Bu duet emas, trio-ku. Ko'payishib qoldinglar. Ko'rinish juda ham chiroyli, yaxshi, juda ham to'liq. Sahnani to'ldirib, mana saksofonlar ham paydo bo'ldi mana. Lekin menga bu ko'rinish yoqdi. Albatta eng nima deydi asosiy ishtirokchimizga navbat ozgina tegmadi shekilli ozginagina aytdilar u lekin endi umumiy mana shu nomerga ya'ni mana shu qo'shiqqa baho beriladigan bo'lsa men yaxshi baho deb ko'raman. Menga yoqdi, rahmat. Munojat opa, qizimiz ikkinchi planda qolib qolyapti. Ko'proq shu ishtirokchiga nimani berilsa yaxshi bo'lardi haqiqatdan. O'sha mana yigitimiz chiqib aytgan joylarni ham aytib berish imkoniyati bo'lib ijro qilib bersa yana ham zo'r bo'lar edi. Lekin hali bu qizimizga bu ashu juda ham singib o'ziniki qila olgani yo'qligi bilinib turibdi. Hali ko'p ishlash kerak. Lekin harakati bor. O'sha boshida aytib o'tganimizdek bu ham muhabbat haqida bo'lyapti, adashmasam. Sal hozir yoshiga mosroq keyingi nimalarda shuni e'tiborga olinglar. Mayli, rahmat, sog' bo'ling. Rahmat, sog' bo'ling, rahmat sizga. Rahmat. Abbos qutqarib qoldi. Superman. Fikringiz uchun rahmat, sizlarga ijro uchun rahmat. Endi keyingi ishtirokchilarimizni sahnamizning markaziga taklif etamiz. Eng energichni ishtirokchimiz va uning ustozi Avezov Firdavs va Zahida! Hey nosanım sanım dedim zebo, zebo. Kora koşu kalam dedim zebo, zebo. Seni yakasan buram dedim zebo, zebo. Bitta qarab kulib ketding zebo, zebo.
sanam dedim Zebo, Zebo. Qora qoshu qalam dedim Zebo, Zebo. Sen yoqasan biram dedim Zebo, Zebo. Bitta qarab kulib ketding Zebo, Zebo. Bugün iştirakçılar juda ham xafa bo'lib ketsa kerak. Chunki men qattiq gapiramanda, shuning uchun ming bor uzr so'rayman. Hamma narsani o'zini me'yori bo'ladi. Kiyinish madaniyati, sahna madaniyati, suhbatlashish, ijro etish madaniyati, turish madaniyati hammasi bir-biriga bog'liq. Birinchi navbatda men shu kiyinish masalasida aytmoqchiman. İcralar için yaxşı rahmat. Siz sari kiyip çıxdınız adaşmasam. Şundan mı sari mi? Lekin bunu hem sari ne hem kiyiş uzun madaniyeti var. Uzun kanun kaydası var. Siz kiygen bu size libas manca sari deyip ayet almayımız. Çünkü başka çarak kiyilerdi mert ki nazarımda. Assalamu alaikum ustaz. Wa alaikum assalam. Men bor hozir da sari kiyishim kerak edi. Balki mana to'g'ri maqtagandirman. Lekin bu sari emas, bu sarini ro'moli, o'z asli ro'mol o'radim. Endi men bor zo'r sari o'zingiz bilasiz ochiqroq kiyinishadi shuning uchun ochiq kiyinmasa yo'q ochiq shart emas yo'q shu beldan o'rab kelib turib keyin yelkaga tashab orqada bo'lish kerak edi bu nimasida bu belingizni ochib chiqing degan ma'noda aytmayapman yopiq kiyib turib ham o'sha sarini o'zi oldin shu belga aylantirib o'rab keyin yo chap yo o'ng tomonga
Bunu siz bilishingiz kerak. Shu motivga qo'l uryapsizmi? Ertaga butun dunyo ko'rishi mumkin. Haligi internet rivojlangan paytida hozir butun sizning ijroingiz ham butun dunyoga chiqib ketadi. Ey, shu yerda hakamlar yoki biroq nima qilmabdi, madaniyatni bilmasakanda degan nima kelib chiqmasa kerak asalim. İcraçımız, balamızga köproq etibor berib yana nima qilishingiz kerak? Yaxshi, ovozlar bor. Lekin o'sha pardalarda juda ham ehtiyot bo'lish kerak. Birinchi navbatda siz o'zingiz ehtiyot bo'lishingiz kerak. O'zingizda ana sozandalarni solib berayotgan pardalarda bilasizlar hintmalarda, ragalarda mashnaqanmalarda yillab ishlashadi, yillab. Bu juda ham nozik narsa. Agar men noto'g'ri gapirayotgan bo'lsam, ming bor uzr so'rayman, lekin men shunaqa fikrdaman, ijodiyatlarga omad tilayman. Rahmat kattakon, iliq fikrlaringiz uchun ustoz, juda ham xursandman. Albatta, sizning fikringizga qo'shilaman. Sarini endi o'rashni bilmaganim uchun qo'ldan kelgancha o'radim. Hint ragalariga san'at hech narsani kechirmaydi-da, shunaqa narsada. San'atda kechirish bo'lmaydi. Sahnaga siz chiqyapsizmi, o'sha to'g'ri yondashingiz kerak. Unday bo'ldi, buni bahonani keragi bo'lmaydi. Bahona bu yerda hech qanaqa keragi yo'q bahonani. Siz sahnaga shuni hind madaniyatiga qo'l uryapsizmi? Shu musiqasiga qo'l uryapsizmi? Siz hurmat bajo keltiring asalim. Xo'p, bahona kerak emas bu yerda. Sog' bo'linglar. Rahmat ustoz, fikringizga qo'shilamiz. Mansur aka, fikringiz bo'lsa tinglaymiz. Xonandamiz Firdavsizmiz. Siz mutatsiya boshlanmadimi hali? Ovoz o'zgarib, ovozni ehtiyot qiling, lekin ovozlari juda ham mukammal. Yaxshi ijro etyaptilar. Shuning uchun men aytmoqchimanki, menga bu ko'rinish yoqdi, bu nomer. Shunga omadinglar bersin. Sog' bo'linglar. Bu ijrochilarimizga ijrochi rahmat. Kuzatib qolamiz. Va sahnamizning markaziga keyingi ishtirokchilarimizni taklif etamiz. Aka-uka ijrochilar Yusufxon Nurmatov va ukasi Ibrohimjon Nurmatov. Yar seni oylasam, kun bilan sog'insam, suratingla unsam, sevarmiding ayt, bardan vozkechsam, yuragim uzib bersam, jonimni va'da qilsam, sevarmiding ayt. Kılsam sevar mı deyin Işkinde yanıp küysem Çaroz gözlerin süysem Özümle bakti duysam Sevar mı deyin yayt Özgelerden kızganıp Kalbimge kulak salıp Sevdim deysem bir seni Sevar mı deyin ayt Bardan vazgeçsem Yuragim üzüp bersem Can vada kılsam Sevar mı deyin ayt Bardan vazgeçsem Yuragim üzüp bersem Canım vada kılsam Sevar mı deyin ayt
demeyin hiç kimge. Talpınsam o zinge, sonsam gül boyinge. Sog'inchlarda kuylasam, hayotim senga bersam, sen uchun gullar tersam, sevarmiding ayt. Baridan voz kechsam, yuragim uzib bersam, jonimni va'da qilsam, sevarmiding ayt. Baridan voz kechsam, yuragim uzib bersam, jonim nimada qilsam, sevarmiding ayt. İbrahim Nurmatov va uning akasi Yusufxon Nurmatov. Xo'sh. Men endi kechirasizlar-u, İbrahimjon, İbrahimjonning ovozi juda ham yoqdi menga. Juda ham ajoyib, chiroyli ovoz sohibi. Hatto akasidan ham o'tib ketay deyapti. Lekin mana shu turkcha talqini menga uncha nima deydi? Qoniqmadim chunki qochirimlar shu yo'l turkchada. Yo, o'zi lat shunaqa. Ashulani tayyorlashtiradi shunaqa. Lat nimaligini biz tushunamiz. Lekin O'zbekistonga qaytaringlar latni. Iltimos. Chunki men nima deydi bir agar berilib ketsak umuman tushunmay qolamizda bu qo'shiq. Yo, o'zi maqomchimanman. Münajat apamı kollarda okuyamma. Hop. Allah halese. Yo, makam kılıp aitçi şart demez. Bu estrada koşullarına icra ediyorsunuz. Yo, doğru, doğru etmezsiniz. Albatta, albatta. Yani mavzuyam o şu, sevdim, koydum, bul yaptı. Şuna kaç, hazır ki payet diye. Yo, payet de anak akımeler. Sal tafakür de işletiler. Kompozitorlar, iltimos, bastakorlar, shoirlar. Shu sevdim qo'ydimdan boshqa qo'shiqlar. Ming bor zir bu bastakorni ayb emas. Bu bastakor meni otam Musoqon Nurmatov tayyorlagan ideyalari. Men otam Musoqon Nurmatov o'zbek san'atida bir revolyutsiya qilgan odam hisoblanadi. Mana nazarimda chunki hamma o'sha turkchadan Eronchadan olib turgan paytda mani otam o'zbek san'atiga, milliy san'atiga katta hissa qo'shganlar. Musoqon Nurmatov bilan g'ururlansiz bo'ladi. Albatta g'ururlanamiz. U biz ham g'ururlanamiz. Juda ham katta rahmat mana shu Ozodbek Nazarbekov uchun juda ham bir ajoyib qo'shiqlar yaratilgan. Yosh bolalar uchun ham bir qo'shiqlar yozib bersinlar. Yo'q, hozir mana hozir men unaqa sizni kritika qilayotganim yo'q, siz yoki sizni otangizni kritika qilayotganim yo'q. Men ko'ksingizga urib meni otam panoncha deydigan odamsiz, to'g'ri. Lekin o'zingiz to'g'risida hozir gap ketyapti. Sizni ham tafakkuringiz bor-ku. Albatta. Yo, sizni ham ovozingiz bordir. Falsh aytyapsiz-ku. Endi ularni qo'yib turing. Menga baho qo'ymaysiz hozir. Siz nimaga sizga baho qo'ying? Yo, menga baho qo'ymang. Hozir ham menga baho qo'ying, chunki buni joyi hozir. Keyin bir narsani aytib o'tmoqchi edim betta. Agar Ibrohimjonga baho, men aytdim, bahoimni berdim. İbrahimjon akasidan ham zo'r aytyapti deyapman. Ajoyib ovoz sohibi. Yaxshi aytyapti, endi turkcha aytmanglar. O'zbekcha o'xshatinglar shular. Rahmat. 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 Yusufxon, o'zingiz bilasiz, o'sha darajangizni o'qish davrida ham va undan keyingi ham nimangizni juda yaxshi bilasiz. Ve bizim munosabatimizni ham yaxshi bilasiz. Lekin bizni otangizga bir hech qanday husumatimiz yo'q. Lekin bir gapni revolyutsiya qildi degan narsani sal o'ylabroq gapirish kerak. Revolyutsiya qildi deb aytmang. Botir Zokirov da revolyutsiya qildi deb aytsak bo'lardi masalan.
bir revolyutsiya qildi deb men gapirmayman, boshqalar gapirmasin, chunki meni otam bo'lganlari uchun har bitta erishgan yutug'im meni. Siz gapirmang, mutaxassislar gapirsin bu gapni. Yo'q, endi men aytmoqchimanki, ota o'g'li bilan qanaqa faxrlansa, o'g'li ham ota bilan shunaqa faxrlanadi. Biz ham faxrlanamiz, lekin bitta narsa borki, mana Mansur akamcha to'g'ri aytdilar. Sizni o'zingizni o'sha ijro etgan ashulangizni shu turk nimasida, ladida qilib berilgan bu omma uchun qilingan, sizni kelajakda sahnada o'zingiz tanilishingiz uchun biz ozgina haligi jindagina qochirim bo'lsa ham baqiradigan adatimiz bor. Yuzaki mulozamat deymizmi, shunaqaga juda ham ko'p nima qilyapmiz hozir. Turkcha hozir qilgan o'sha o'g'limizni qochirimiga juda ham ah deydigan nima bo'lgani yo'q. Lekin mana bu yerda ustozlar o'tirishdi, ah devorishyapti. Ah deydigan narsani ozarbayjonliklarda ijrolardan eshitishimiz kerak. Ah devoramiz o'shalar ijro. Shu yoshdagi bolalar ijro qilganlarda, masalan. Hali bu Ibrohimjonni ham oldi juda ham katta mas'uliyat turibdi. Ovozlar pasonovkasi juda ham yaxshi emas. Chunki bu ashulachi emas, o'zi violonchelist. Bu havaskor. Bilinib turibdi, fortepiano chalishlardan. Xudo xohlasa bu san'atda ham ketmaydi. Endi havaskor mana shu yerda nima desam bo'ladi, hammaga havas qilib, mana mashhur etib ko'ray deb kelgan joyi. Xudoga shukr rizq ulug' ekan, pol finali keldi. Yusufxon, gap masalan mutaxassislik yo mutaxassisligida emas. Gap o'sha sahnada shu ijro qilaman deb chiqdimi? O'shani qoyil qilib chiqib ketish kerak. Gap tamom. Yo, ustoz, siz masalan dunyoda jahon sahnalariga chiqqan insonsiz. Mansur aka, siz ham xuddi shunaqa. Sizlarni oldingizda o'zi turishi o'zi bir jasorat o'zi, to'g'risi ham-da. Bir og'iz gap gapirish, ashula aytishni mayli qo'yib turing. Salomlashish o'zi katta duh kerak o'zi, to'g'risi ham. Sizlar shunchalik gaproqkaningizga rahmat. Xudo xolasi sizlar borsizlar, o'zbek san'ati rivojlanadi. Sizlar borsizlar, sizlarning tanbehingizlar bor. Hozir biz rivojlanamiz, Alloh nasib qilsa. Sizlarga kattadan katta rahmat e'tibor uchun. Sog' bo'ling, sog' bo'ling. Yoshlarimizga men iltimos qilardim. Yoshlarimiz yuzaki o'sha olqishlardan qochinglar. Yuzaki mulozamatlardan qochinglar, baraka topkinlar. Hozir mana yosh bolalarimizga mana ustozlik qilib o'rgatib kelyapsizlar, lekin hali o'zingizlar o'rganishlar kerak bo'lgan narsa juda ham ko'p. Shuning uchun bizni gapimizdan xafa bo'lmanglar. Ertaga vaqt keladiki, shu ustoz mana shu gapni to'g'ri aytgan ekan. O'sha men shu quloq solsam bo'lar ekan degan fikrga kelasizlar. Unga vaqt kerak. Lekin hozir bizni xafa bo'lishlaringiz mumkin. Vaqtida bizning ustozlarimiz sahnaga chiqishimizga qattiq to'sqinlik qilishgan. Sababi xom narsa bilan sifati past, saviyasi past narsa bilan chiqib xalqning qalbidan joy ololmaysiz. Shu darajada qolib ketasiz degan narsa bo'lgan. Hozir shunaqa narsa bo'lyaptiki, sizlar o'sha xom narsa bilan chiqib olib egallik qilmoqchi bo'lyapsizlar. Unga shoshilmanglar, baraka topkinlar. Musoxonda qilgan ishlarni bilamiz, juda ham zo'r. Haqiqatan revolyutsiya qilgandir, lekin siz aytmang bu narsani. O'zining ijodida katta revolyutsiyalar qilgan. Hozirgi men bu ijro qilgan o'g'limizga men omad tilab qolaman. Ovozi bor, ishlash kerak, bunga vaqt kerak. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Demak, ikkinchi bosqichimizga start beramiz va birinchi ishtirokchimizni sahnaga chorlab qolamiz. Bizning birinchi ishtirokchimiz Aviazam Firdavs. Qani bir ketib ko'ringchi, ko'rsatib qo'yaman sizga. Qani? Hoy xotin jon, ketaman dedim, ketaman. Hoy Erjon, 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 qayerlarga ketasiz? Katak menga tekkuncha, dolday men Parijga yetaman. Yetaman dedim, yetaman. Dada jonim ketaverdi, Amerikaga yetaverdi, onamlarni katakda so'y. Parijga ham yetaverdi. Tulli pari, tulli pari, tulli pari, tulli pari, belida egar, belida egar. Shamol, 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 navdani egar, navdani egar. Yuragim, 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 tulli pari bo'lsa. Hoy xotin jon,
ketaman dedim, ketaman. Hoy Erjon, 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 qayerlarga ketasiz? Qog'a menga tekkuncha to'g'ri men porishga yetaman. Yetaman dedim, yetaman. Qog'a menga tekkuncha to'g'ri men porishga yetaman. Yetaman dedim, yetaman. Rahmat. Va nihoyat mana biz kutayotgan daqiqalar kelyapti. Masalan menga juda ham ma'qul bo'ldi. Bu rahmat. Olqishlar, olqishlar, olqishlar. Rahmat. Bu yigitimiz mana ham milliy kiyimda, chiroyli, har tomonlama bir-biriga mana xur jamoasi, bolalar xurlari juda ham chiroyli bir-biriga ovozlariga chiroyli yordam berib turishibdi. Ijrolarga yana ham ko'mak berishdi. Va bolamiz Firdavjon toza chiroyli ijro etdi. O'shaligi oxirida tugatadigan ham obraz bilan o'sha tulpor biz mashhur bo'lgan ashulani bolalar ashulasi mana filmda ijro qilingan tangali bola degan filmda
ve çok çirali icra ettiniz. Ben fakat omad tilab qolaman. Sağ olun. Rahmat kattakon. Sağ olun. Ben to'la to'kis Munojaxonning fikirlariga qo'shilishaman. Çünkü ancha-muncha kayfiyatimiz ko'tarildi. Haqiqiy yosh bolalarni ashillalarini eshitdik, sho'xligini ko'rdik, o'yinni, raqsini, jo'ro ko'p ovozligini ham eshitdik, xo'rni ham eshitdik. Obrazni shu o'sha tulporni biz ko'z oldimizga keltirdik. Katta rahmat omadingiz bo'lsin. Rahmat kattakon. İştirakçımızın alkışlar bilen kuzatıp kalamız. Demek ki ingi iştirakçımız Davlet Bayevam Yasa! Hey!
давайте, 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 раз, два, три. Атыргүл, гүл, гүл, атыргүл. Сенден күнгін, ирақтыр бұткүл. Құш бұй істәмәс бүлгендәдін. Кәлерің сәншіме атыргүл. Спасибо, Рахмет. Давлетбаева, мясо! Стазлар, яқкен болса, фікіріңіз? Мен енді яқып келеді, ортада тоқтап қалды, яқы еткені. Лекен, мәз самоледі, хайжан білінді, сөзге, қошық қан бұғанда, ұшы тоқтап қалышлар, нотаны, еслап қамаслик. Lekin o'sha aynan fals degan joymi? Falshi bilib bildi-da, bittada to'xtadi. Demak, quloq bor. Aynan shu momentga e'tibor beringlar. Agar quloq bo'lmaganda dalish ketardi. Boyga holat bo'yicha fals deganingizga. Ustozlar gapirib olsa bo'ladimi? Sizni tushunamiz. Hozirgi sizni ularning hayajoni sizda ham bor, chunki sizda ikki barobar ko'proq hayajon, chunki siz ustozsiz. Nima deydi? Shogirdingizga yordam, ya'ni uni poddержка qilyapsiz, qo'llayapsiz. Jon kuydiryapsiz, albatta endi juda ham yaxshi xususiyat. Lekin mana shu endi men o'zimni dunyo qarashimdan pastga tusha olmayman. Men plankam boshqacharoq, chunki xom narsani men sezib qolaman shu narsa nima deydi? Yosh bolalarga ularning ijrosiga boshqacha bir qandaydir yondashish kerak, to'g'ri emasmi? Shuning uchun men endi qisqa so'z bilan yaxshi deb qo'ya qolay. Chunki detallarini yoki bir qandaydir yo'nalishini analiz qiladigan bo'lsak, kechgacha o'tirib qolamiz. Yaxshi, senim. Rahmat, sog' bo'ling. Rahmat. Qizimiz o'sha zavq bilan juda ham haligi hayajon bilan chiroyli ijro qilib berdi. To'g'ri, o'sha hayajonda o'sha pardani topa olmay qoldi, e'tiborga olmaydigan bo'lsak, umuman harakati yaxshi, ovoz toza. Boshida haligi duet aytganingizdagi holatni men ko'rmadim. Juda ham chiroyli. Endi hali detallarga aytadigan bo'lsak, o'sha ko'z qarashlari, o'sha gulga bo'layotgan gul, gul, gul gulni oldingizda turgandek his qilib aytish kerak. Haligi marshvima bo'lib gul, gul, gul mana bunaqa nigoh bo'lyapti-da. Hamma narsaga e'tibor berish kerak bo'ladi. Gulga mehr bilan qarayishingiz kerak. Gul, gul, gul ko'z bilan ham o'sha ifodani bera olishingiz kerak. Lekin ijro juda ham chiroyli. Qizimizning ovozi ham bor. Obrazda juda ham chiroyli, menga ma'qul bo'ldi. Omad tilaymiz. Buyadagi qolgan nomzodlarimiz, ustozlarim har doim ko'mak berishdi. Haligi nima deymiz? G'ayrilik qilib jim o'tirgan o'sha pardan topib berishdi, harakat qilib. Bularga ham rahmat. Rahmat. Sog' bo'linglar. Rahmat. Fikringiz uchun rahmat, sizga ijro uchun rahmat. Demak, kuzatib qolamiz. Keyingi ishtirokchimizni sahnaning qoq o'rtasiga taklif etamiz. Bizning navbatdagi ishtirokchimiz Sharifxo'jayev Munisa. Qilma vayron, ajon deb senga jonim qurbon, bilmay qildim ku men xatoyim, kechirib qo'ygin tamom, kechirgin tamom. Mario, uxlavotdi Mario, dam olvotdi Mario, manimchi bu Mario, jahlimni biladi-yu. Mario, qattasan ey Mario,
kimisan mu Mario? Manamchi bu Mario kelmasa kere. Rahmat, Munisaxon qizimiza, Asal qizim, sozandalar shu darajada berilib, sizga ko'mak berilma qilyapti. Siz o'zingiz hali yonmadingiz. Ovozingiz o'zingizga bo'ysunmayapti. Falishlar bo'lyapti, ba'zi nimalarda bor. O'shaligi obrazda sahnani o'zingizga qila olganingizni ko'rmadim juda ham. Lekin harakatingiz bor.
o'sha obraz harakatlarda nima qilmayapsiz? Bir xayolingiz ustozga qarab bular bilan nima bo'lib qolyapsiz? Bir qarasangiz boshqa bir nigohingiz bilmadi, obrazdan chiqib ketib qolyapsiz. Obrazni bitta boshida ushladingizmi, oxirigacha tushunmadi olib borish kerak. O'sha muzikantlar sizga shunda beryapti-da, o'sha nimani beryapti-da, holatni chiqarib berishingizga. Mana gitaristlarimizga chiroyli nima qilib berishyapti. Ularninglar zo'r nima qilib beryapti-da. O'sha narsani men unchalik sezmadim, lekin harakatingiz bor. Rahmat. Rahmat, rahmat. Munisaxon, Mario toshkanlikmi-kan? Nima yo uxlayapsanmi deb gapiramiz. Toshkanlik ekan-da. Sahnadan adabiy tilda gapiringlar iltimos. Endi sizlar uchun mana shu hozirgi jarayon maktab. Ya'ni biz aytmasak bir o'zlarga aytmayapti mana. Mario uxlayapti deyish kerak. Uxlayapsanmi Mario? Mario o'zbichani tushunadimi o'zi umuman? Kamchilik ko'rmadim lekin onda sonda bir falsh anaqalar suzib yurdi, nima deydi, ruscha qilib aytganda plavat deydimi? Suzib yurishlar bo'ldi, lekin o'sha qo'shiqqa berildingiz, yaxshi harakat qildingiz, yaxshi. Rahmat. Omadingiz bersin, rahmat. Rahmat. Sizga ijro uchun rahmat, sozandalarga alohida rahmat. Ishtirokchimizni kuzatib qolamiz va keyingi ishtirokchimizni taklif etamiz. Demak, bizning so'nggi ishtirokchimiz İbrahimjon Nurmatov. Notanış bir kızni rasmın çizaman. Baribir u senga o'xshab ketadi. Sababin bilolmay hayron kezaman. Tanış bir kızning rasmin chizaman baribir u senga o'xshab ketadi notanish bir kızning rasmin chizaman baribir u senga o'xshab ketadi sababin bilolmay hayron kezaman Hayolim qoshinga boshlab ketadi Sababin bilolmay hayron kezaman Hayolim qoshinga boshlab ketadi Qarshimda o'tirar hammom Bu so'zni bilmasdan bo'qadi hayron Qiz esa qarshimda o'tirar hammom Bu so'zni bilmasdan bo'qadi hayron Men esa hijolat tortaman battar Qaylarda yurupsan sevgilim canon İbrahim Nurmatov Yaxshi biz o'zingizdan bir qo'shimlar kiritdingiz o'zingizni tafakkuringiz bilan, o'zingizni dunyoqarashingiz bilan shu qo'shiqni o'z hissiyotlaringiz bilan kuylab berdingiz, menga yoqdi juda ham. Sal endi kelgusida juda ham ko'p aytib yubormaysiz qo'shiqlarni. Qo'shiqlar haqiqiy o'zbekcha bo'lyapti, chiroyli bo'lyapti. Lekin ko'p aytib yuborsangiz ham qo'shiqni mavzusidan, matnidan sal chalg'itadi eshituvchini. Umuman olganda juda ham zo'r. Yaxshi. Rahmat. Rahmat. Ustoz fikringiz. O'g'limizda ovozi bor, dardi bor, eng asosiysi shirasi bor. Bizal maqom nimamizda aytiladi, daromadi deydigan narsa bor-da.
aşlan başlanışıdı. Daromadı başlandı, orta nimalarga keladi deb kutdim. Osha daromadda tugab bo'ldi. Ashullar qo'shiq. Avjlarini eshitgim keldi, faqat daromadda ashullar tugab qoldi. Men yana ham ko'proq eshitishni xohlagandim. Biror nima kutayotgan edim. Osha men kutgan narsa bo'lmadi. O'zingiz ustingizda ko'proq ishlasangiz, eshitsangiz yaxshi bo'ladi. Sog' bo'ling. Rahmat. Rahmat. Mana so'ng ishtirokchimizni ham tinglab bo'ldik. Endi barcha ijrochilarimizni sahnamizga taklif etamiz. Mana barcha ishtirokchilarimiz sahnamizga chiqib bo'lishdi. Ishtirokchilarimiz ichidan biri Davletbayeva Miyasar Nukus shahrida bo'lib o'tadigan tadbirga yo'l oldilar. Shuning uchun ishtirokchilarimizning soni 3 ta qoldi. Bularga umumiy fikringiz. Hozir 1 daqiqa uzr vaqtingizni olaman. Assalomu alaykum avvalo. Butun boshli Zakovrap Kids ko'rsatuvini jamoasi nomidan, ishtirokchi bolajonlarimiz nomidan avvalo minnatdorchilik bildirmoqchiman tashrif buyurganingizlar uchun. Buning uchun mana shu qarsaklarni sizlarga minnatdorchilik sifatida yo'llamoqchimiz va tashrif buyurgan mehmonlar ishtirokidagi sonlarni ichida eng qizig'i, eng intrigaga boyi va eng tomoshaviysi mana shu bo'ladi deb aniq bilaman. Bugungi berilgan tanbehlarni hamma bolajonlarimiz to'g'ri qabul qiladi deb men ishonaman, umid qilaman va ushbu tanbehlar uchun sizlarga minnatdorchiligimizni bildiramiz. Xush kelibsizlar yana bir bora. Zakovrap Kids'da hamisha sizlarni ko'rishdan mamnunmiz. Sog' bo'linglar. Qulluq, rahmat. Mashhurbek, sizning gapingizga yana bir ozgina qo'shimcha qilsam bo'ladimi? Mana shu siz tanbeh deyapsiz. Tanbehni maslahat o'rnida ko'ringlar iltimos. Chunki sizlar hali yoshsizlar. Sizlarga tanbeh bermaymiz, sizlarga maslahat beramiz. Mana shu yo'ldan yuringlar deymiz. Bu Zakovrap Kids'dan sizlar yaxshi to'g'ri xulosa qilib olasizlar va o'zingizlarga kelgusiga foydali bir narsa orttirib olasizlar, maktab orttirib olasizlar deb ishonaman. Rahmat, rahmat. Tan olishimiz kerak, bu yoshlarimiz, bu bolalarimiz men o'ylagandan ko'ra ko'proq narsaga qodir ekanliklarini guvohi bo'ldim. Sizlarga omad, muvaffaqiyat tilab qolaman va natijani o'zingiz aytasizmi aka? Demak, men menga shunday imkoniyat berdilar, mana Mansur akam siz o'zingiz e'lon qiling deb aytdilar. Bir ovozdan finalga chiqqan ishtirokchilarimiz Davletbayeva Miyasarxon. Sharifjonova Munisaxon. Va Avezov Firdavs. Nurmatov Ibrohimjonga biz omad tilab qolamiz. O'ylaymizki, siz bizdan xafa bo'lmaysiz, to'g'rimi? Fikrlarimizni to'g'ri qabul qilasiz deb o'ylayman. Hali hammasi oldinda. Biz kutgandan ham go'zal bir ashralar bilan, go'zal bir chiqishlar bilan hammani lol qoldirasiz degan umiddaman, xudo xolasa kelajakda. Sizga ham omad tilab qolaman, o'g'lim. Hammaga omad, sog' bo'linglar. Endi ustozlarimizni sahnamizga taklif etamiz. Dasturimiz bosh homiysi Colgate savdo belgisi. O'zingiz va yaqinlaringizning tabassumini professionallarga ishoning. Colgate ni tanlang. Demak, bugungi mehmonlarimiz hamda bugun ko'rsatuvimizni tark etayotgan ishtirokchiga bosh homiyimiz Colgate savdo belgisidan sovg'alarni taqdim etamiz. Shirin do'stimiz Crafters savdo belgisidan ham sovg'alarni qabul qilib oling. Azizlar, Ibrohimjonga menga shogird bo'lsangiz, men sizni zo'r bir san'atkor yoki bir zo'r bir yaxshi xonanda qilib yetishtirishga harakat qilardim. Sog' bo'ling. Sizni tabriklayman, lekin sizning ovozingiz yoqdi menga. Juda ham siz o'chim muzikalni juda ham bir nima deydi, har taraflama. Endi boshlab kelyapsiz. Men o'ylaymanki, hali hammasi oldinda.
Nechiga kirdingiz? 12ga. Endi 12. Qani endi. Ha, endi michal kepti. Tabriklayman. Hammalarni tabriklayman. Haqiqatan bu katta e'tirof, chunki bu bolamizda yana o'sha o'zi sozanda, ha? Sozanda bo'lganligi uchun bularga ikkara oson bo'ladi, chunki ovozini keyinchalik ishlashda, ovozini yo'naltirishda, ovozini qo'yishda o'sha sozandaligi asqotadi. O'shaning uchun omad tilab qolaman o'g'lim, sizga sog' omon bo'ling, chiroyli nafaslaringizdan chiroyli ashulalarni, qo'shiqlarni kutib qolamiz keyin. Sog' bo'ling. Aziz teletomoshabinlar, finalda ko'rishguncha, xayr! Bolalar uchun yangi Colgate tish pastalari.